Assalomu alaykum, rahmatulloh va barakotuh. Dildora o'z kanalini kuzatuvchilari, bugun men oilam uchun ikra pishirmoqchiman, men tashqarida qozonda. Birinchi bo'lib piyozni qovurib olamiz. Ikrani eng shirin qiladigan narsa bu piyoz. Piyozni tillaranga kirguncha qovurib, keyin sabzini solamiz. Chunki sabzini ham pishishi qiyinroq bo'ladi. Başka kalan hemen narsalarda etapma etap salıyorum şimdi. Abonacılar, piyazım tıllı renge kirdi. Şimdi sebzimi salamız. Sebzini kızım doğurken özüge kolay kılıp siz haklıken görünüşte doğraşınız mümkün. Samanca doğrasayınız mı bula değil mi? Benim kızım kolunu kesip gitmesin deyip yüzüm başka nasıl doğru etken. Yardan bir de miyim? Sitara kızım. Yani şunu sitara doğradı. Ya bunun açılar sebzim bilen piyaz ham kavruldu bana görebilir mi? Şimdi Bolgarski bilan baklajonni sovuraman. Bolgarski baklajonlarimiz hali yosh, shuning uchun suvini chiqarmasangiz ham bo'ladi. Tuzli suvga solib qo'yamiz-ku hali. Qarib ketganda kuzda. Bu hozir hali yosh-da. Shuning uchun qarang qanday chiroyli. Baqlajon yog'ni yaxshi ko'radi. Obunachilar mana. Qovuramiz endi buni yaxshilab. Keyin pomidor, chesnok, zelin solamiz. Qarang rangini. Baribir yoz-yozda nima qilsangiz qiling. Nima desangiz deng yoz-yoz. Hozir bu taomimizni men tashqari gazimizda qilyapman chunki ichkarida yoz ham issiq ham oshxonaga moy hidi chiqib ketmasligi uchun. Hamma burun shunaqa gaz ishlatardi mana. Tashqari bo'lib gaz bu tandirxonaga qo'yilganda mana. Mana shu yerda pishiryapman tashqari gazxonada. Davom etamiz obunachilar. Obunachilar, nimagadir men osmonni yaxshi ko'raman, doim mana shuni osmonni olaman deb mana qo'shni bilan o'rtamiz hali. Voy aytganimda hovlimiz hali tartibsizroq. Nimagadir osmonga qarasam hordiqlarim chiqadi-da. Hozir mana shom mahali bo'lyapti, quyosh botmoqda. Obunachilar, qovurildi. Baklajonimiz bilan bolgarskimiz qovurildi. Endi pomidor solamiz. Go'zal hovlimdan chiqqan pomidor. Endi buni ham aralashtirib 10 minutlar qovuramiz, keyin olovni pasaytirib dimlab qo'yamiz. Ikraga suv solinmaydi. Shunday o'zini suviga pishadi. Past olovda 1 soatga dimlaymiz. Hozir dimlashdan oldim chesnok solamiz. Obunachilar, mana qaranglar. Qanaqa suvi chiqdi. Mana endi pomidorni suvi chiqdi, chesnok solamiz. Chesnokni siz chesnok davkada chiqarib yuborsangiz ham bo'ladi. Men bugun shunday soldim. Endi buni ham shuni aralashtirib olib 1 soatga dimlaymiz. 1 soatda pishadi. Suvini qarang, pomidor. Suvi chiqdi. Bundan ham pasaytiramiz. Oradan yarim soatlar o'tdi, obunachilar. Endi zelini yarimini solamiz. Pishishidan 5 minut oldin qolgan yarimini solamiz.
Hazır zelinni ham aralashtirib yuboramiz, qarang. Mana shu zelin chesnoklarni solmasangiz shirin bo'lmaydi. Nimangiz, ikrangiz. Kecha bitta blogger opamiz bor Obodxonadan da. Nomi bilan chiqadi, qiziqishlarim. Shu opa ikra pishirdi-da, shu paytda ikraga birov kommentariyaga yozyapti. Baklajonni buncha eziltirib uzoq pishirish shart emas. 10 minut qaynatsangiz bo'ldi. Kechirib qo'yasiz. Baklajon hech qachon 10 minutda pishgan baklajon bankada turmaydi. Baklajondagi injiq narsa yo'q. Pomidor turishi mumkin, lekin baklajon turmaydi. Chunki baklajon juda opasli narsa, bang'illatib otvoradi. Kommentariyaga javobga ham yozdim men. O'sha opami, singilmi, kim bo'lsa deb. Men yopaman, 10 minut qaynataman debdi. 10 minutda qanaqa banka bo'ladi u ikra? Otadi. U o'zi unaqa yaxshi pishmagan narsani birovga tavsiya qilish kerak emas-da, chunki ko'pchilik ko'radi-yu. Hozir yana yarim soat qaynadi, yana 20 minut qadimlaymiz-da. Shu bilan dasturxonga tortamiz. Qarang. Qanaqa chiroy. Obunachilar, mana men ikram pishdi. Yana zelin solyapman. Shuna zelinni yaxshi ko'raman. Zelin ko'p bo'lsa, ikra shirin bo'ladi. Yana 5 minut tursin. Keyin iste'mol qilsak bo'ladi. Obunachilar, mana tuz solamiz. Hurmatli obunachilar, mana ikra. Suyuqqina. Rangini qarang, buni rangini, chiroyligini. Mana bunday qilib tayyorlab olib, mazza qilib iste'mol qiling. Yoz ne'matlardan sizlar ham bahramand bo'linglar obunachilar. Qizlar sog' va salomat bo'linglar, Allohga omonat bo'linglar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Yana roliklarda görüşkünce hayır.